O'lsang kim yig'laydi? 39-bob. O'zingga direktorlar kengashini yolla. Bizning shoshqin davrimizda muvaffaqiyatga erishish uchun firmalar ko'pincha direktorlar kengashini yollashadi. Ular oqilona qarorlar qabul qilishga ko'maklashadilar va firmalarni o'zgarishlarning dolg'ali dengizida to'g'ri yo'nalishga boshqarib turadilar. Dono kishilarning qimmatli maslahatlari bu tashkilotlarga kamroq xato qilish, samaraliroq faoliyat yuritish va bozor iste'molchilari ishonchini qozonish imkoniyatini yaratadi. Mening mijozim bo'lgan bir ayolda direktorlar kengashini tanlashning boshqacha yondashuvi bor edi. Tajribali tadbirkor bo'lgan bu ayol men butun mamlakat bo'ylab o'tkazadigan bir oylik coaching dasturimga keldi va sukutda o'tadigan mulohaza yuritishlar vaqtida stolga o'tirishini hamda yon daftarchasiga birinchi navbatda qaysi muammoni hal qilishi lozimligini yozishini gapirib berdi. Ba'zan bular o'zaro munosabatlardagi ayrim qiyinchiliklar ko'rinishida bo'ladi. Gohida mablag' masalasi, ba'zan esa ruhiy izlanishlar. Shunday qilib, chuqur mushohada holatiga tushishga erishadigan ayol o'zining shaxsiy direktorlar kengashiga maslahat so'rab murojaat qiladi. Buning siri nimada? Gap shundaki, uning direktorlar kengashi a'zolari allaqachon bu dunyodan o'tib ketishgan. Ayol tasavvurini ishga soladi va dunyoning eng buyuk donishmandlaridan o'z muammosi yuzasidan oqilona maslahat so'raydi. Misol uchun, u ijodiy yechim talab qilinadigan muammoda Leonardo da Vinciga murojaat qiladi. Siz buni qanday bajargan bo'lardingiz? Agar qarshisida paydo bo'lgan to'siqni yengib o'tish uchun jasorat talab qilinsa, ayol aviatsiya kashrafi Amelia Earhartga murojaat etadi. Bu holatda siz qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? Agar masala pulga borib taqalsa, milliarder o'zining sog'lom aql idroki bilan mashhur bo'lgan Sam Walton unga ko'mak berishga oshiqadi. Sam, bu masalani siz qanday yechgan bo'lardingiz? Mening mijozim mazkur usul haqiqiy mo'jizalar yaratishiga guvoh bo'lgan. U o'zida ijodiy salohiyatni rivojlantirdi. Hamda tashvishli vaqtlarda ham xotirjam qola bilish odatini o'zlashtirdi. Siz o'zingizning xayoliy direktorlar kengashingizga kimlarni taklif etgan bo'lardingiz? Keling, yaxshisi men bu kengashimda kimlarni ko'rishni istashimni aytib beray. Benjamin Franklin. Unga xarakter kuchi talab etiladigan masalalar yuzasidan murojaat etgan bo'lardim. Albert Schweitzer. U menga o'z yaqiningizga xizmat qilish qanchalar muhimligini eslatib turadi. Mahatma Gandhi va Nelson Mandela. Ular yetakchilik masalalarini hal etadilar. Bruce Lee. U o'zini o'zi intizomga o'rgatish borasida saboq beradi. Marie Curie. Rag'bat masalalari bo'yicha mutaxassis. Holokostda omon qolgan Viktor Frankl. Men unga taqdir zarbalariga qanday turib berish yuzasidan maslahat so'rab murojaat qilaman.